ko'rish boshqacha bo'lib qoladi. Salomlashish boshqacha bo'lib qoladi. Bu holat ikkita sahobaga nasib qilgan. Bu zotni yana bitta fazilatlardan Rasulullohga imom bo'lganlar namozda. Tillalarni maydalashgan, katta-katta oltinlar tilla bilan, bolta bilan maydalangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi hadana lil-iman wal-islam wa ja'alana min ummati Muhammadin alayhi salatu was-salam wa faddalana min sa'iril umami wal-aqwam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alloh haq subhanahu wa ta'ologa bi'adad hamdu sanolar, payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu va salomga durud va salovatlar bo'lsin. Alloh haq subhanahu va ta'ala barchalarimizdan juma'i jamoatlarimizni husni ijobat qilsin. Baytulloh sari bosilgan har bir qadamlarimiz uchun Alloh darajatlarimizni yuqori bo'lishligini va boshqa bosgan qadamlarimiz sabab gunohlarimiz mag'firat qilinishligiga Alloh nasib va muyassar etgan bo'lsin. Inshaalloh bugun 5-chi Rajab oyiga ham mana Alloh sizni bizni yetkazdi. Alloh haq subhanahu va taolo aytadiki, Rajab bu meni oyimdir deydi. Albatta bu oylarda urush harom qilingan oylar. Urush janjal qilishlik mutlaqo joiz bo'lmaydigan oylardan bittasi. 4 oy borki, unda urush janjal qilishlik harom. Shulardan bittasi Rajab oyi. Bu kunga yetkizgani uchun Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom bu oylarda duo qilganlar. Allohumma barik lana fi Rajabina va Sha'ban va ballighna Ramazon. Ey Rabbimiz, bizlarga Rajab va Sha'bon oylarini barakotli qilgin va bizlarni sog' salomat Ramazonga yetkizgin deb duo qilganlar. Demak, bu kunlarda g'animat bilib, imkon qadar o'zimizda Ramazonga tayyorlashligimiz kerak bo'ladi. Nafl ro'zalarni tutib, dushanba, payshanbalar va yana muborak kunlarni g'animat bilib, Ramazonni shukuhini hozirdan his qilaydirgan bo'lsak, inshaalloh qalbimiz Ramazonga nihoyatda katta bir iymon bilan, qalb xotirjamlik bilan inshaalloh yetib boramiz. Muhtaram azizlar, bugungi suhbatimiz inshaalloh ulug' sahobai kiram asharay mubashshiralardan biri bo'lmuş Abdurrahmon ibn Auf haqlarida bo'ladi. Ya'ni tirikligida yo'q, jannat xushxabarini olgan zotlardan bo'lmuş Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu haqlarida inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Zotan payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, sahobalarimdan qaysi biriga ergashsangiz albatta hidoyat topasiz deganlar. Endi bu zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni borliklarida yoq fatvo berishlik salohiyatiga ega bo'lganlar. Va yana eng katta fazilatlaridan biri payg'ambar alayhi salatu vasallamga imom bo'lganlar. Namozda Rasululloh u kishiga ergashganlar. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu dan keyin 2 kundan keyin iymonga kelganlar. 2 kun o'tib bu kishi Alloh iymonni berib, hidoyatni bu zotga nasib qilganlar. Demak, bu zot mana shunday islomning ilk kunlaridan boshlab payg'ambar alayhi salatu vasallamga yelkadosh bo'lganlar. Sarvali olam sallallohu alayhi vasallam musulmonlarga Makka mushriklarini taziqi kuchaygandan so'ng hijratga ruxsat berganlar. Alloh ijozat berdi hijrat qilishlikka. Abdurrahmon ibn Auf ham hijrat qilganlar. Va bir qancha sahobalar aksarlari Makkadan Madinaga hijrat qiladilar. Makkadan
butun molu dunyosini tashab, uy joyini tashab, hamma narsasidan voz kechib bular hijrat qilib ketganlar. Makkaga quruq qo'l bilan kirib borishgan. Payg'ambar alayhi salatu va salam bir ansoriyga bir muhojirni dindosh, qardosh aka-uka qilib birodar qilib qo'yadilar. Sa'id ibn Rabi' radhiyallohu ta'ala anhuni Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu bilan ikkalovlarini birodar qiladilar. Sa'id radhiyallohu ta'ala anhu uylariga kelgandan so'ng aytadilarki, "Ey Abdurrahmon birodarim, meni Madinada ikkita katta bog'im bor" deydilar. "Borib ko'ring, qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, o'shani sizga hadiya qilaman. O'sha sizniki." Shunda Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu aytadilarki, "Rahmat birodarim. Alloh sizni molingizga, bola chaqangizga baraka bersin. Menga bozorni ko'rsating" dedilar. U kishi bozorga borib tijorat qilib o'zlarining yo'llarini topib ketadilar. Va aytadilarki, "Mana shu tijoratda nihoyatda katta sarmoyaga ega bo'lgandan so'ng u kishidan so'raydi, "Bu shuncha mol dunyo qanday topdingiz?" desa, u zot aytadilarki, "Chunki men aybli narsani sotib olmadim" dedilar. "Va katta foydani ham ko'zlamadim. Alloh o'zi xohlagan bandasiga barakot beradi" deb aytar ekanlar. Ya'ni sotib olayotgan narsasi albatta oldi sotdi bilan shug'ullanadirganda aybli narsani olmaslik kerak deyaptilar. U kishi olmagan ekanlar va ustiga ko'p foyda qo'ymagan. Ana shu bilan Alloh haq subhanahu va taolo u kishini mana shunday barakot berib ishlariga rivoj ato etgan. Abdurrahmon ibn Auf oz fursatda mana shunday tijoratlarini yo'lga qo'ygandan so'ng uylanishlikka ham mahrga berishlikka ham pul to'plagandan so'ng uylanadilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu va salam bir kun ko'chada Abdurrahmon ibn Auf'ni ko'rgandan so'ng qarasalar u kishining kiyimlarida bir sariq rangdagi xushbo'yliklarda asari bo'ladi. Chunki erkaklar surtaydirgan xushbo'yliklarda rang bo'lmagan. Ayollar shu sariq yo boshqa rangdagi xushbo'yliklardan foydalanishgan. "Uylandingmi ey Abdurrahmon?" dedilar. "Ha yo Rasululloh" dedilar. "Mahrga nima berding?" "Bir danak miqdoricha kelaydirgan tilla berdim" dedilar mahrga. "Unday bo'lsa" dedilar, "Alloh seni molingga baraka bersin. Bitta qo'y so'yib bo'lsa ham to'y qiling" dedilar. Mana shu to'yda valima qilishlik, bitta qo'y so'yib bo'lsa-da xalqqa bildirishlik payg'ambar alayhi salatu vasallamni mana shu so'zlardan keyin sunnat bo'lgan. Va mana shu molingga baraka bersin deb qilgan duolarini sharofatidan u kishiga Alloh ko'plab yaxshiliklarni bergan. Ko'plab mol-u dunyolarni Alloh haq subhanahu va taolo bu kishiga tijorat orqali Alloh nasib qiladi. Aytadilarki, "Bir toshni ko'tarsam, tagida albatta yo tilla yo kumush chiqadimi deb o'ylayman" deb qoladilar. Shu darajada Alloh u kishiga bergan. Abdurrahmon ibn Auf butun umrlari davomida payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomda mana shu qilgan duolarini his qilib yashadilar. Doimo rivojda, doimo barakotda. Tijoratlari aql bovar qilmaydirgan darajada kengayib ketadi. 700-800 tuya karvoni bilan o'zlariniki. Butun moli ham, ustidagi yuklari ham Madinaga unmidi, don-dunmidi, oziq-ovqat mahsulotlari, boshqa idish-tovoq mahsulotlari hammasini birinchi Madinaga olib kelardilar. Madina ahli yetarlicha olib bo'lgandan so'ng keyin boshqa qishloqlarga, boshqa shaharlarga u karvonlarni tijoratini o'tkazardilar. Mana shu darajada nihoyatda katta sarmoya egasi bo'lgan sahobiy kiromlardan edilar. Yuqorida aytdikki, bu zotni yana bitta fazilatlaridan Rasulullohga imom bo'lganlar namozda. Sahobalar Tabuk g'azotidan qaytayotganlarida Rasululloh ozgina orqada qoladilar. Bomdod namozi vaqti kirganda sahobalar Abdurrahmon ibn Auf'ni imomlikka o'tkazishadi. Ikkinchi rakatga
turganlaridan so'ng payg'ambar alayhisolatu vasallam yetib kelib qoladilar. Rasulullohning kelganlarini sezgan Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu orqaga sekin tisarilmoqchi bo'lganda ishora qiladilar-da, davom etaver dedilar Rasululloh. Va o'zlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdurrahmon ibn Auf'ga iqtido qilib bomdod namozini o'qidilar. Namozni o'qib bo'lgandan so'ng Abdurrahmon ibn Auf'ga aytadilar-ki, "Ma qubida nabiyyun qattu hatta yusalli xalfa rajulin solihin min ummatihi." Biror bir payg'ambar yo'qki, ummatidan solih kishida ortida namoz o'qimaguncha vafot etgan bo'lsa. Demak, to ummatidan bir solih kishini orqasida namoz o'qimaguncha uni joni qabz qilinmagan. Har bir sahobiy payg'ambar alayhi salatu vasallamlarda hollari mana shunday. O'zini ummatidan bir solih insonni orqasida albatta iqtido qilib namoz o'qigan. Bu albatta Hazrati Abdurrahmon ibn Avfni solih inson ekanliklarini ushbu hadisda ham payg'ambar alayhi salatu vasallam aytibdilar. Bu holat ikkita sahobaga nasib qilgan. Biri Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhu bo'lsa, ikkinchilari Abdurrahmon ibn Auf bo'ladilar. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu shuncha katta molu dunyoga ega bo'lsalar-da, lekin hech qachon ziqnalik qilmaganlar. Doimo saxovatli inson bo'lganlar. Qo'llari ochiq bo'lgan, infoq ehson qilishlikni nihoyatda yaxshi ko'rganlar. Hattoki payg'ambar alayhi salatu vasallam bu dunyodan vafot etganlardan so'ng ham payg'ambar alayhi salatu vasallamda ahli baytlariga infoq ehsonda bardavom bo'lganlar. O'zlarini bir bog'larini 40 ming dinorga sotadilar, uni hammasini onalarimizga taqsimlab beradilar. 40 ming dinorni. Va undan so'ng ham qaysi bir onalarimiz safarga chiqmoqchi bo'lsalar, safarda hamroh bo'lganlar. Safar xarajatlarini hammasini ko'targanlar. Hajga borsalar birga haj qilganlar. Hajda xarajatini ko'targanlar. Mana shu darajada payg'ambar alayhi salatu vassalomni ahllarga ham xizmatda qoim turgan zotlardan bo'ladilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom aytganlarki, Oisha onamiz Siddiqa radhiyallohu ta'ala anhoga "La yahnu alaykunna ba'di illa as-sabirun." Mendan keyin sizlarga faqatgina sabr bardoshli kishilargina mehribonchilik qiladi deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlar. Abdurrahmon ibn Auf sabrli va mehribondir deb Oisha onamiz radhiyallohu ta'ala anha aytganlar. Demak, bu zot mana shunday saxovatli, qo'llari ochiq, nihoyatda infoqni, ehsonni ko'p qilaydirgan zotlardan bo'lganlar. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu ta'ala anhu u kishi vafot etganlardan so'ng u kishidan katta meros qoladi. Albatta, meros taqsimlanganda har bir kishi u kishiga tegishli bo'lgan insonlar o'zini haqqini oladi. O'g'il bolalarda haqqi erkak ayollarga nisbatan 2 barobar ko'p bo'ladi. Xotinlarini haqqi esa 8 dan 1 ulush degan. Mana shu 8 dan 1 ulush ajratilganda 4 ta ayollarga har birlarga 80 ming dinordan ulush degan. Uyog'ini hisoblab olaverasiz. Hattoki deydilar, o'g'illarga ham katta boylik qolgan. Boylikni taqsimlayotganda bolta bilan tillalarni maydalashgan, katta-katta oltinlar tilla bilan bolta bilan maydalangan. Hattoki uni maydalayotgan insonning qo'llari qavarib ketgan. Bir nimada keladi? Madina ko'chalari chang tuzon. Nima bo'ldi, nima keldi? Qarasalar, karvon kirib keladi. Bosh kirib kelyapti, oxiri ko'rinmaydi. Oisha onamiz aytadilar, bu kimni karvoni? Bu Abdurrahmon ibn Avfni karvoni. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarini jannatga kirishliklarini aytganlar. Abdurrahmon ibn Avf emaklab kiradi deganlar. Nima uchun?
onu boyligini ko'pligidan hisob kitobini qilguncha ancha kechikib ketib qoladi deganlar. Bu gap sekin-sekin Abdurrahmon ibn Avfga yetib boradi. Kerak bo'lsa jannatga tik holimda kiraman deydilar-da, ana shu 700 tuyalik karvonni egar jabtug'i bilan ustidagi mollari bilan hammasini ihson qo'yadilar. U kishi mana shunday qo'li ochiq, sahovat pesha inson edilar. Mol-u dunyolarini hech ham o'zlarida ushlab turmaganlar. Doimo mana shunday infoq ihson qilaveradilar, yana Alloh barakotni u kishiga beravergan. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu'dan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar. Ta'isa Abdul Didar va ta'isa Abdul Dirham va ta'isa Abdul Khamisa. Dinar quli, dirham quli va bashang kiyim quli baxtsiz bo'lsin. Agar berilsa rozi bo'ladi, agar berilmasa g'azablanadi. Baxtsiz bo'lsin, yustuban yiqilsin. Tikon kirsa chiqmasin deb payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlar. Buni qarang. Dinor quli, dirham quli, bashang kiyim quli. Molu dunyoga mukkasidan berilishlik, faqat moddiyatni quli bo'lishlik bu xudo urgani mana shu bo'ladi. Lekin bu zotlarni qarang. Qo'llarida mana shunday dunyoni moli aylansa-da, zig'ircha ham u kishida qalblarida bu narsa yo'q edi. O'sha hokisor kiyimda ham muomalada ham kamtarin. Birovga u kishini boyligi sezilmasdi. Mana shu darajada kamtarin bo'lganlar. Muhtaram azizlar, bu hadis albatta har birimiz uchun, bu zotlarni hayoti har birimiz uchun ibrat bo'lmoqligi lozim bo'ladi. Albatta tijorat qilamiz, kasb-kor qilamiz. Alloh bizga ham barakani yog'dirgan vaqtda o'zimizdan ketib qolmaylik. Oyog'imiz yerdan uzilmasin. Qo'limiz xalqni orasidan uzilmasin. Ko'rish boshqacha bo'lib qoladi. Salomlashish boshqacha bo'lib qoladi. Ulfatlar o'zgarib qoladi. Ming yillik qadrdon yuz ko'rmas bo'lib qotadi. Nima uchun? Pul o'zgartiradi. Pul quturtiradi. Nima uchun quturadi? Chunki qalbida iymon zaifligidan. Qalbida iymonning sustligidan. Agar qalbida iymon bo'lganda edi, bu qo'limdagi bu omonat, ertaga buni hisobini beraman. Bu qo'limdagi pullarimda, boyligimda kambag'alda haqqi bor, yetimda haqqi bor, bevani haqqi bor, bechorani haqqi bor deb sekin haqlarni ado etadi. Inson ziqlanishgan sari, qalbi qotgan sari mana shunday insonlardan, o'zlarini birodarlaridan sekin uzilishlikni boshlaydi. Allah o'z panohida saqlasin. Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu ta'ala anhu mana shunday qo'li ochiq, sahovatpesha insonlardan bo'lganlar. Hattoki bir kuni ro'za tutadilar. Iftorlik vaqtida nihoyatda tansiq taom keltiriladi. Nihoyatda ko'ngil tortaydirgan, ishtaha tortaydirgan taom kelgan vaqtda u kishi Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu ta'ala anhuni eslaydilar. Mus'ab vafot etganida deydilar, unga kafanlik ajratdik, bir ozgina mato topdik deydilar. Boshiga yopsak, oyog'i ochilib qoladi. Oyog'ini yopsak, boshi ochilib qoladi. Mana shuni eslab nihoyatda mahzun bo'ladilar. Endi men buncha mol dunyoni nima qilaman deydilar. Ertaga hisobini qanday beraman deydilar. Xizmatkorga aytadilarki, bu taomni olib chiqib ehson qilib yuborgin deydilar. O'zlari ishtahasi tortib turgan narsani ham yemasdan mana shunday infoq ehson qilib yuboradilar.